Yo'l qurilishi, kommunal soha, elektr ta'minoti, tibbiy xizmat yoki yana boshqa turdagi kundalik tashvishlar. Bugun fuqarolar bularning barchasi uchun turli idoralarga bormaydi. Aksincha, mas'ullar bir manzilga jamlanadi. Bilamizki, mutasaddilar yig'ilgan bunday manzillar sayyor qabul nuqtasidir. O'z muammolari bilan kelgan aholi esa navbati bilan murojaatlarini bildiradi. Samarqandda bo'lib o'tgan navbatdagi sayyor qabulda ham ko'plab masalalar amaliy yechimga ega bo'ldi. Adham Tuychiyev Jonboy tumanining eski Jonboy mahallasi istiqomat qiladi. Uning ko'zlari zaifligi bois tibbiy yordamga ehtiyoji borligini aytib, davolanishga amaliy ko'mak so'ragan. Mutasaddilar fuqaroning xonadoniga borib, shifoxonada davolanishini ta'kidlab, amaliy yordam ko'rsatadigan bo'lishdi. Ishonmadim, sayyor qabuldan keyin kelib ko'rib, mana menga yordam beramiz deb aytishdi. Sayyor qabul Taylog'lik Parvina Qobulovaning hayotida ham yangi sahifa ochilishiga sabab bo'ldi. Boquvchini yo'qotgan ishsiz tibbiy yordamga ehtiyoji bor. Parvarishdagi voyaga yetmagan 2 nafar farzandi uchun ishlashi lozim. U ham qabulga, muammolariga najot istab keldi. Unga tegishli bo'lgan yer joyini nomiga rasmiylashtirishda amaliy yordam so'ragan murojaatchining oilaviy sharoiti va muammolari xonadoniga borib o'rganildi. Fuqaroning elektr ta'minoti bilan bog'liq masalasi bartaraf etilib, gaz hisoblagich uskunasi ham berildi. Oliy ma'lumotli Parvina Qobulova Qo'rg'oncha mahallasidagi vakant xotin-qizlar faoli vazifasi taklif qilindi. Tibbiyot xodimlari ham Parvina va qaynonasi Dilorom opani sog'lig'ini tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi. Juda ko'p masalalar bilan chiqdim. Svet, gaz, bandlikka ko'maklashish masalasi, yer, kadastr masalasi bo'yicha chiqdim. Hamma soha bo'yicha mutaxassis kelishdi. 2 oydan beri uyimda gaz yo'q edi. Elektr energiyasi o'chib yonasdi. Bugun mana hal bo'ldi. Men murojaatlarimdan qoniqdim, ko'pi hal bo'ldi. Faqat shu yer masalasi qonun doirasida ko'rib chiqamiz deyshapti. Qabul doirasida tergov faoliyati, firibgarlik bilan bog'liq murojaat ham bo'ldi. Xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilishi kerak degan tamoyilni bugun aholi to'laqonli his etishi kerakligi ta'kidlandi. Sayyor qabul davomida viloyat 3 sektor rahbari balog'at yoshiga yetgan 10 nafar yoshlarga fuqarolikni tasdiqlovchi ID kartalarni topshirdi. Bekmurod Uroqboyev ana shunday quvonchli lahzalardagi hayajonni yashira olmadi. Yoshim 16 da. ID karta olishdan avval qo'shimcha darslardan, ya'ni maktabdagi darslardan ham qolib ketish yoki o'zlashtirish jarayonlari biroz qiyinlashgan bo'lardi. Sabab bunga kelib ketguncha ham ancha vaqt o'tadi. Aytish joizki, sayyor qabul fuqarolarning muammosiga yechim izlab, turli idora sarson bo'lishning oldini olish bilan birga masalani joyida hal qilish imkonini bermoqda. Xalq bilan muloqot qilish orqali ularni qiynab kelayotgan masalalarning amaliy ro'yobi insonlarning jamiyatga daxldorligini oshiradi, ruhiyatini tetiklashtiradi, osuda hayot kechirishini ta'minlashga xizmat qiladi. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulyashev, Samarqand.